Yurayotganingizda soningizda og'riq bormi? Oyoqda turganingizda cho'g' sohasida sanchiq bo'ladimi? Sizda radikulit, osteoxondroz yoki shamollash deyishganmi? Diqqat qiling. Bu belgilar chanoq son bo'g'imidagi juda xavfli kasallik aseptik nekroz bo'lishi mumkin. Ya'ni aseptik nekrozning ilk belgilari bo'lishi mumkin. Bu kasallikda son suyagida qon bormay qoladi. Natijada suyak asta-sekin yemiriladi. Eng yomoni nima, bilasizmi? Dastlabki bosqichda oddiy rentgenda hech qanday belgilar kuzatilmasligi mumkin. Rentgenda hech nimani bilmasligi mumkin. Shu natijasida bu bosqichda dastlabki bosqichlar o'tkazib yuboriladi. Shu sababli bemorlar oylar davomida, hatto yillab uzoq vaqt noto'g'ri davolanadi. Lekin vaqt o'tgani sari suyakdagi sanchiq kuchayadi, oxirida esa yurishga qiynalib, bosqichlar o'tkazib yuborilgandan so'ng yillar uzoq davomida davolanib, darajalar yuqori darajaga olib kelinadi. Yuqori darajaga o'tkazilgandan so'ng esa bemorlarda bo'g'imlarni almashtirishga olib kelinadi. Shuning uchun son yoki cho'g' sohasida og'riq bo'ladigan bo'lsa, buni vaqtni o'tkazmasdan bizga murojaat qiling. Buni birinchi, ikkinchi oylardan boshlab sizda cho'g' sohasidagi yo sondagi og'riqlar 1-2 oydan o'tmayotgan bo'lsa, unda MRT tekshiruvini amalga oshirish kerak. Bu MRT tekshiruvida qancha aseptik nekroz vaqti erta aniqlanadigan bo'lsa, operatsiyalarsiz davolashning imkoniyati bor. Kechikadigan bo'lsa, bo'g'imni almashtirish, ya'ni endoprotezlash amaliyotigacha kelishi mumkin. Bu videoni sonida og'rig'i bo'lgan tanishlaringizga va yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Balki shu video orqali kimningdir bo'g'imini saqlab qolish imkoniyatini berar. Son og'rig'iga e'tiborsiz qoldirmang. Erta qo'yilgan tashxis bo'g'imni saqlab qoladi. Video yoqqan bo'lsa, yaqinlaringizga va tanishlaringizga ulashing.